Bahtli bo'laman deb turmushga chiqdi. Oq ko'ylagini kiyuvdi. Eng yomoni meni rasmlarimni ijtimoiy tarmoqqa tarqatib, meni nomimdan bir-biriga pastel taklif qilib, nihoyatki o'zining turmush o'rtog'ini, jufti halolini shu darajaga rasmlarini qo'yib, bir-biriga yozishi bu o'zini ashaddiy qo'shmachiligini ham isbotlab beradi-yu. Fohishovozlik qilib, Toshkentda 3 marta sudlanib, 1 marta qamalib o'tirgan qizlar bunaqangi shirin so'zlarga 3 mila oliy ma'lumotli ekan desa, menga o'xshab ishonib qolmanglar. Bu jazosini olish kerak edi. Meni agarda qizim bo'lmaganda bu hozir jazoda 5 yil qo'shmachilik qilgani hisobiga o'sha yerda jazosini olib chirib yotgan bo'lardi. Homilador holatimda azzatda sochimdan sudrab ko'chaga olib chiqib qo'ydi. Mah narsani, mah deb irg'itib tashlayapti. Hali idish tovoqlar yerga chir-chir-chir sinyapti. Qizni rasvosini chiqarding, nomini yomon qilding. Nahot akam, men peshana teri bilan topgan narsalarimni shunchalik xoramini chiqarishasanmi? Biz o'zimiz churamiz deb urg'itib sindirib ketyapti. Ustiga chiqishgan, qishaytirishgan, sindirib tashlashgan mana. Alimenti mana shuncha qarzdorligi bor. O'z yana taravlar yalloq qilib yashab yurishga davom etyapti. Aliment pullarini to'lamaydi. Kerakslarmi bilsangizlar? Ko'rinchi tarixni yozdi, darvoza 80 metr, aka. Bu inson o'zi aslida qo'shmachilik bilan shug'ullanib yuradigan, ya'ni 2012-yildan beri qo'shmachilik qilib, insonlarni, ayollarni nomusini, bir sharini bilmaydigan insonligini men yaqin o'rtada bildim. Keyin bilib qolganimdan keyin men aytdim, "Yo'q, sen bunoqa inson ekansan, to'g'ri yo'lga qayt" dedim. Yo'q, u to'g'ri yo'lga qaytmadi. Uni hatto inasi aytyapti, "Nima qilib bo'lsa ham uyga pul olib kelyapti-yu" deyapti. "Yo'q, unaqa yo'llar harom" desam, homilador holatimda 7 oylik bolam bilan men bu qo'shmachilikni bilib qolganimdan keyin homilador holatim bilan borganimda haligi nima desa bo'ladi, urush, janjallar bilan kunim shunaqangi do'zaxda o'tdi. Oxir nima qildi? Men 13 ming AQSh dollarga o'g'ri qilib uydan haydadim. Homilador holatimga qaramasdan urib, tepib, sochimdan sudrab, meni 13 ming AQSh dollarga o'g'ri qilganini hisobiga hozirda farzandim mana aqli zaif, nogiron bo'lib tug'ildi. Men u mayli o'zini zurriyoti ham mana bir umr endi nogiron bo'lib yashaydi. Ishonmaganman. Men bilmayman bunaqa bo'ldi desam, hozir seni hammaga sharmanda qilib haydayman degan. Va meni ota-onamga telefon qilib pulni o'g'irladi degan. U pulni ayam ham aytdi. Sen ko'rganmisan? Umrimda unaqa pulni ko'rmaganman, ushamaganman, bilmayman dedim. Tez tibbiy yordamlar bilan skoriy xodimlari keldi. Haqiqatan o'sha kuni uyda unaqa pul yo'qligi tasdiqlandi va men uydan qaytib, men haydalgan holatda, sochimdan sudralib, kiyimlarim yirtilgan holatda o'zimning uyimga qaytib kelganman. Eng yomoni meni rasmlarimni ijtimoiy tarmoqqa tarqatib, meni nomimdan o'zi bolalar bilan gaplashib, yozishib, bir-biriga pastel taklif qilib, haligi jinsiy aloqalarda rasmlarini tashab, yozishmalar qilgani meni hozirgacha hayratda qolaman-da, yoqam ham ishlab qolaman. Nihoyatki o'zining turmush o'rtog'ini, jufti halolini shu darajaga rasmlarini qo'yib, bir-biriga yozishi bu o'zini ashaddiy qo'shmachiligini ham isbotlab beradi-yu. Shunaqangi insonlarni odamlar ehtiyot bo'linglar. Bunaqangi insonlar o'zini farzandini ham tan olmaydi, jufti halolini ham tan olmaydi. Hatto meni o'zimi kelin bo'lib tushgan uyimga ham kirgizishmayapti. Nimaga meni aybim? Meni aybim shu insonga ishonganimmi? Oliy ma'lumotli yuris, SMBda ishla deb turmushga chiqqanimmi? Nahotki shu darajangi insonlar bo'ladimi? Qizlar, bunaqangi shirin so'zlarga 3 mila oliy ma'lumotli ekan desa, menga o'xshab ishonib qolmanglar.
Sizler yakışılıp sürüştürüyorlar. Bunu hangi insanlarda ben düşünmedim ama bilmedim ama. Nokot ki prezidentimizden keçirin sorab, halkımızdan keçirin sorab. Beni, kızımı umuma oylamaydı. O'z yana tarafla yalloq qilib yashab yurishga davom etyapti. Aliment pullarini to'lamaydi. Alimenti mana shuncha qarzdorligi bor. Qomat berganda MIB xodimiga qachonki yoz bersam, so'ngra 3 oyda 500 ming yoki juda oz summani beradi-da o'zi tarafla yalloq qilib yuribdi, yashab. Unandaqa insonlardan ham ehtiyot bo'lishini so'rayman. Qizimni seplarini olib kelib tashab ketishdi. 15 tadan ortiq odam bilan kelishdi. Hey, narsalarni sekin qo'yinglar. Mebellarni sindirmanglar desek, otib tashashdi. Endi qaray mana shu zanveskalarga mana. Pichoqlarni tortib. Zanveskada nima ayib? Mana. Ko'ring. Ko'ring mana, o'zingiz ko'zingiz bilan bir ko'ring. Mana. Buni qarang. Hammasi mana shunaqa. Mana shu yerda zanveskalarning ichida sog' narsaning o'zi yo'q. Insofsizlar. Qizni rasvosini chiqarding, nomini yomon qilding. Nohot akam, men peshona teri bilan topgan narsalarimni shunchalik xoromini chiqarishasanmi? O'zimizga aytsang, mahalla komiteti bilan maslahatchi bilan borib, ro'yxatdagi har bitta narsalarni avaylab, asrab olib kelgan bo'lar edik. Beruxsat uyga kirib, narsalarini olib, hamma yog'ini sindirib tashadi. Olib kelgan mebellar, olib kelgan idish-tovoqlarni birontasini ishlatsa bo'ladigan darajada emas. Hammasi 90%, 100% narsalari siniq. Mana. Mana shularni ko'ring, mana. Buni qarang. Yana biz bunaqa bo'lishini bilmayapmiz. Bo'lmasa, hamma idishlarni ko'rsatardim men. Yuklab musor mashinaga tushib beribman. Ustiga chiqishgan, qiyshaytirishgan, sindirib tashlashgan mana. Bergan idish tovoqlarimni birontasi sog'mas. Shu kuni adashmasam abit payt edi. Abit paytda men qizimni boqayotgan paytimda keldi-da mashinada. Mashinada odam baqir chaqir bo'lib, irg'itmayoqqa, olib tushmayoqqa, tushirmayoqqa degan baqir chaqirlar eshitdim. Hayron bo'ldim. Onam bilan akam chiqdi. Chiqqandan keyin seni yuklaring ketdi dedi. O'zi men shunday qarasam, shunaqangi alamzada irg'itib, sindirib tashlashyapti-da. Onam aytayapti, bu meni halol pulimga kelgan, uni qilmanglar, qo'yib qo'yinglar, biz o'zimiz olib kirib olamiz desa, yo'q dedi. Biz o'zimiz tushiramiz deb irg'itib, sindirib ketyapti. Xotinlar chiqdi mahalladagi xotinlar, ayollar chiqib, bu darajada qo'yarmanglar, buni to'lash kerak desa, ha, 100 million bo'lmaydimi, to'la beramiz deyshyapti. Shu darajada azzatni gapirishdi. Men shokka tushib qoldim. Meni aybim tushunmayapman. Bular bunchalik qahr, g'azab qayerdan keldi? Men umuman tushunmadim. Qaynam kelsa o'sha janjal qilyapti karantinda, o'zi ham bir 20 ta odam olib kelyapti. Tezroq kelinglar. Bu sovchilarning ichida eng ko'pi shular qatnagan. 2 yil erishmay qatnadi. O'g'limiz oliy ma'lumotli, Toshkentda yurist ishlaydi. Deb diplomlarini ko'rsatdi, ish joyidan deb spravkalarini ko'rsatdi. Biz haligi endi darro rozilik berish qiyin-ku. Hamma yo'g'ini ko'rsatib, keyin bu Dilnoza qizimizni
Kanca nima qilsak ham men juda chiroyli olib yuraman, juda chiroyli olib o'tiraman. Ishlaganlarni, chiroyli yurganlarni yaxshi ko'raman. Men shuning uchun kelyapman. Bolalarini o'zim boqaraman. Bu qiz faqat ishlaydi. O'g'lim bilan ikkalasi chiroyli yursa bo'ldi deb 2 yil qatnagan ayol edi bu ayol. Men ham bilmayman, Robiyapa bersiz shunchalikka berasiz-da. Deb endi bu qizda to'y bo'lgan. Endi u gaplar hammasi bu borib yashagandan keyin birin ketdan ochilib yolg'on bo'lib chiqdi. U bola ishlamaydi ekan ham, yurist hammas ekan. Umuman boshqa ishlar bilan shug'ullangan, qayta-qayta sudlangan. Shunaqa bola ekan. Buni endi birinchi urushini boshi shu Dilnozani qattiq uruvordi. Shu urushdan boshlandi. Masha skoriya ham chaqirishdi, boshqa militsiyalar chaqirishdi, ko'ninglarini yirtib buni ko'chaga chiqarib urgandan keyin, ungacha biz mana bitta qo'shniga bu binasa deb gapirib kelganmas. Yaxshi oilam, yaxshi oilam, yaxshi shun bilan 6 oy birga yashadi. Keyin ashu u bola qattiq urgandan keyin bildik. Men indamaydi, hayot shunaqa ekan da dedim, shunaqa ekan dedi. Qaynasini ham uddasidan o'tgan bu. Agarot ishini ham qilgan, ovqatini ham qilgan, borib davlat ishini ham qilib kelgan. Hamma yo'lda uddasidan o'tgan, ayb topadigan qizmas edi. To'laymiz qilib irg'itib, kamini sindirib, yo'lda singandan tashqarini sindirib, oybeydi, madar uyegalarini haqorat qilishib, yumtalashib, urushib, yuklarni tashab ketdi. Endi biz aytdik, shashilmasa yuk ko'tarish oson. Shashilmasanglar ham olib kelardik qoidasi bilan desek, yo'q, asha ogohlantirsiz hamma yo'g'ini tashab ketdi. Sudlarga ham chaqirgan yerlarga bormadi ular. Men bu opa bilan umid bilan quda anda bo'lganman. Juda ko'p va'dalarni berdi. Va'dalarni berib turib, bironta va'dasini ustidan chiqmadi. Aksincha, opa o'zining manfaatini o'yladi. Yoshlarning manfaatini o'ylamadi. O'ylamasdan turib, oliy ma'lumotli, ziyoli qiz, magistraturaga o'qishga kirgan qizdi. Men xolamni gapiga kirib, qudaning har bitta so'ziga ishonib, men turmushga chiqargan edim. Lekin men aytgan narsa bo'lmadi. Opani bu opa o'g'lini Toshkentdagi Milliy universitetni yuridikiy fakultetini bitirdim. Bitirgizganman dedi. Ma'lumoti oliy dedi. Toshkentdagi milliy xavfsizlikda ishlaydi deb trudovaya knishkalarini olib keldi. Agar mashinasini shu kungacha shunaqa bo'lishini bilganimda men trudovaya knishkalardan kserikopiya qilib olib qo'ygan bo'lar edim. Trud nimadan diplomlaridan ko'chirmasini olgan bo'lardim. Nohot ekan men bu opaga, xolamga ishonganligim uchun o'rtada turib qizni roziligini olib turmushga chiqardim. Lekin men o'ylagan narsa bo'lmadi. Hozir vijdonim qiynalyapti. Qizimni betiga ham qaray olmayman. Sababi opa bilan qudani rejasi qanaqaligini men bilganim yo'q edi. Mana endi holatni ko'ring. Mana shu mebellar. Mayli, mebel o'lib ketsin. Ishlasa pul topsa, hamma narsani tiklasa bo'ladi. Lekin qizim bilan nevaram hayotini men tiklashga qurbim yetmaydi. Sababi kuyov bola oliy ma'lumotli ishlaydi, o'qiydi degan bola aksincha fohishovozlik qilib Toshkentda 3 marta sudlanib, 1 marta qamalib o'tirgan. Undan tashqari yana 2 marta, jami hozir 6 marta sudlangan bo'lib chiqyapti bu bola. Hech qayerda na davlatga Na jamiyatga bu yigit foyda keltirmagan yigit. Ujudi ziyon. 131 da B'sini o'qidim, A'sini o'qidim. Unda voyaga yetmagan yosh qizlardi. Shu yerda fohishovozlikni tashkillashtirib, nomusiga tegib gapirishga ham tilim ojiz. Shu xonani menga ota-onam tarafidan ajratib berishdi. Birinchi xonada esa meni buyumlarim yaroqsiz holatda turibdi. Hozir men bu uyda 2 xonani egallab, qizim bilan o'tiribman. Mana shu uyda hozir qizim va o'zimiz bilan nima bo'ladir, baxtli yashayapmiz ham deya olmaymizda. Hayotdan xafagarchilikda nima bo'luvdi ekan? Qanaqangi holatda
Künüm xullas yaxşı ötmeydi meni. Men bu yerda egallab o'tiribman farzandim bilan. Bu yerda hozir akam ham bor-da. Akam ham uylaymiz, uyli joyli bo'lib, baxtli bo'lib yashash kuni ham haqqi bor. Meni hayotim unga to'sqinlik qilmasligi kerak. Men bu yerda xuddi haliga sig'indi bo'lib yashayapman-da. O'zimni vijdonim qiynaladi, lekin men bu yerda sig'indi emasman. Meni yaxshi qabul qilishadi, meni tushunishadi. Lekin farzandimni ham, dori-darmonlarni ham uyimdagilar deyarli menga yordam berib qiladi. Aliment to'lamaydi, moddiy ta'minotimizni qilib berishmaydi. Aliment ham qanaqa qilib to'laydi? 3 oydan keyin bir ozgina summa berib qo'yadi. Men qachonki aliment ariza qilaman, shunaqa qamat beringlar. Meni alimentini to'lab bersin. Bolam har 3 oyda banitsada yotadi degan taqdirimda ham u tushunmaydi. 3 oydan keyin yana pul berib qo'yadi, qamalib ketishdan qo'rqadi. Ichki ishlarda yoki manovi tizim bo'yicha surishtiruv ishlarini olib borsa, MIB xodimlari 3 oyda uje aliment pulini to'layapti, u insonni qamatish mumkin emas ekan. U shuni narsani miyasiga yuqtirib olganda, har 3 oyda ozgina summadan berib turadi. Lekin bu yerda summa ko'tarilib boryapti hozirgacha, lekin aliment pulini to'lamaydi. Men bu yerda farzandim bilan dori darmonlarga ketgan xarajatlar juda ko'p, bisyor. Bundan tashqari men uyga kiritishga sudga murojaat qilganimda 2 marta meni uyga kiritish qilishmoqchi bo'lgan, ular qarshilik bildirishdi. Bu uy bizniki, sen kimsan, mabolali xotin kim, biz buni tanimaymiz dedi. Qaytdan keldi bu deyapti. Bu bola mashuda egasi. Men mashidda kelin bo'lib tushganman, sizlarga xizmatingizni qilganman, bolam nogiron, uyga kiraman desam, qarab turib bolang o'lib ketmaydimi dedi. Shu onaga qanaqa og'ir botadi? O'zini bolasini aytib, bolang o'lib ketmaydimi dedi. Bizga nima dedi? Bo'lgani shu yo'q dedi. Biz yomon deyapsan, biz ashliq yomonmiz, nima qilasan biz uyimizga kelib dedi. Men yasharman, lekin u yerda meni haqiqiy uyim bor deb o'ylaymanda, chunki men yetki kelin bo'lib tushganman. Men shirin orzular bilan kelin bo'lib tushib, hozir menga ash uyni ham bermayapti. Endi sudga ariza qilib erim tarafdan berilibdi. Bu uy bunga tegishli joyi yo'q. Mana men o'qib beraman. Uyga umuman buni tegishli joyi yo'q, deyapti. Mana fuqarolik so'rayman. Fuqarolik ishlar bo'yicha Andijon tuman Aloro 2019 yil 29-sentabr kundagi hal qiluv qarori bilan bekor qilinishini so'rayman, deyapti. Iltimosnoma bildiryapti. Uy joy bo'yicha vakolati yo'q deb men bilan qizimni ko'chaga olib chiqyapti. Endi odamlar o'ylaylar, o'zini farzandini ko'chaga olib chiqib qo'yaptimi? Bu qaror bilan uyga kiritmayman deb. Senlar aldashgansan. Senlar aldashgansan. Senlar aldashib borib qolgansan. Aldashgansan. Haqiqatni gapirishmagansan. Mol bermayapti, odam beryapti. Haqiqatni gapirishmagansan. Sudlangan 5 marta, 3 marta sudlanganini aytishmagansan. Men binasa demayapman. Jonim asalim deyapman. Jonim asalim deyapman. Jonim asalim deyapman. Opa, kirasin. Yosh nima? Jonim asalim deyapman. Jonim asalim deyapman. Nima? Jonim asalim yomonsiz. Ha, to'g'ri. Jonim asalim. Men nechta nevaram bor? Meni akalarim yomon, nechta nevaram bor? Bilasiz-a? Sizni hurmat. Men hurmat qilaman. Jonim asalim. Yo, men jonim asalim deyman. Kerak bo'lsa uyingizga kirib kel. Nima? Nima? Yo, opa kirib kel. Kimsa turaman. Aytaraman. Men ham kelolmayman, turgan kunida. Bo'pti. Bu ne köşeye çıkıyor alıp, yani oranın üstünden kızı bastak kaldı. Asalım, canım, sen bunu erinde etsen, menge etmiyorsan. Bunda adamlar borligiga
Şimdi böyle cemiyette yaşayacak. Ben karşıman. Nima uchun farzandim bor deb prezidentdan keçirip, halktan keçirip sorap çıkkan ota mana şu gün geçe bir marta farzandidan xabar olgan yok. Na kaynası, to'tta kaynagachisi bor. Na opalari yo roddomga kelgan yo, yo mahallaga kelmadi, hech yo mahalla komitetiga kelib ham qanaqa bo'ldi, nima bo'ldi, o'g'ilmi, qizmi deyishga ham kuchlari yetishmadi. Bular yana meni icra vaqtida borsak kim bular? Nima uchun kelishdi bular? Nima uchun bular bu xonadonga kelyapti? Bu bola kim? Bu qiz kim? Tan olmadi. Tan olmaslikning sababi nima? Vaholanki O'zbekiston restoranida to'y qilgan, juda katta to'y qilgan. To'yni qilib elga osh berdi, boshqa qildi. Lekin to'ylarni qilib, qizni olib ketib, obrab ishga chiqarmasdan kuyov bola Toshkentda qo'shmachilik qilib yurdi. Qizim qaynasi bilan birga yashab yurdi. Bu hayot hayotmi bu? Qizim umid bilan, juda ham chiroyli orzu bilan baxtli bo'laman deb turmushga chiqdi. Oq ko'ylagini kiyuvdi. Lekin endi bilmadim bu yog'iga. So'zim ham topa olmay qoldim. Ey, baraka top ko'r, meni uyini qilib bermay, mana shu yerga kiraman. Meni farzandim desam, u hatto farzandini ham tanog'isi kelmaydi. Uni prezidentimiz mana ko'rsin, prokuratura ko'rsin, oliy sud ko'rsin. Sizlar qanaqangi insonni sizlar jazosini oldirmasdan biz uchun, qizim uchun chiqarib, hozir bo'lsa meni ham qizim ham tanolmaydi. Bu jazosini olish kerak edi. Meni agarda qizim bo'lmaganda bu hozir jazoda 5 yil qo'shmachilik qilgani hisobiga o'sha yerda jazosini olib chirib yotgan bo'lardi. Men hamma narsaga ko'nikishga harakat qildim. Lekin bitta narsaga chidamayman. Unga hozir mana o'shlarni o'ylasam yuragim shunaqa qinidan chiqib ketadigan darajada bo'lyapti. Meni pokiza, toza qizimni bir qashqadaryolik bola bilan yozishib qizimga, qizimni unga rasmlarini jo'natib o'rtada suhbatlar qurishib qizimni nomidan u bilan aloqa qildi telefonlarda. Lekin u bola bilan ham u bolani topdik, gaplashdik. Gaplashsak haqiqatdan shu gaplar to'g'ri deb tasdiqladi. Agar kerak bo'lsa qayerga borsa ham, boshqa bo'lsa ham men har bitta narsani isbotlab beraman. Men sizning qizingiz bilan gaplashmagan ekanman dedi. Aksincha kuyov bolangiz bilan gaplashib, kuyov bolangiz qizingizning nomidan chiqib meni shuncha vaqtdan beri aldadi dedi. Xullas bu qanaqa davusligini bilmayman bu yigitni. Bu ona bu bolaga qanday tarbiya bergan otasi bilan onasi. Shunisiga ahlim yetmaydi. Lekin qizimning nomidan gaplashib bunga qandaydir sayt ochganmi, nimalar qilgan bilmayman. Hammasi asoslangan. Bu narsani men prokuraturaga ham ko'rsatdim, hokimga ham ko'rsatdim. Qizimning nomidan o'g'il bolalar bilan gaplashib yurishiga umuman bilmadim men hech. Tilim bormayapti. Nima deyishga ham ahlim yetmaydi. O'zbekistonda yigitlar bu gaplarni eshitsa endi bunaqa bola borligini bilsa bilmadim, qaysi holatda qarashadi. Bizi o'zbegimizni millatiga mos ishlar qilmadi. O'zbeklik yigitlik shaniga ham to'g'ri keladigan ishlarni qilmadi bu bola. Har bitta narsa asoslik. Qo'limda asoslar bor. Uni internetdan oldik, internetdan chiqarib oldik. Hamma narsasi asoslangan bor, mavjud ishlar. Semirmoqchimisiz yoki ozmoqchimisiz? Bo'yingiz pastmi? Qorinlarni yo'qotib zo'r press chiqarmoqchimisiz? Sochlaringiz to'kilib ketdimi? Soqolingiz chiqmayaptimi yoki juda ham siyrakmi? Bular endi muammo emas. Bizga qo'ng'iroq qiling yoki Telegramda yozing. O'zbekcha gaplashamiz.